الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله تعالى حمد سنالر Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge durudu salavatlar bulsun. İlim talep kılış dinimizde en muhim ve evvelgi buyruklardan bulup, Kur'an'daki birinci nazil bulgan ayet ilimge targıp kılış bilen başlanıdı. İlim o sahibini yukarı mertebelerge kütarıp, Rabbisini yakşırak tanışge ve uzattan korkuşge alıp baradı. Alloh taolo Zumar surasida shunday marhamat qiladi. Ayting ey Muhammad alayhissalotu vassalom, biladigan zotlar bilan bilmaydigan kimsalar barobar bo'lurmi? Bu oyat karimadan ko'rinib turibdiki, ilm olgan har qanday inson ilmsiz insondan albatta yuqori turar ekan. Ilm o'z egasini ulug' mukofoti bo'lgan jannatga olib boradi. Abu Hurayra radhiyallahu ta'ala anhu rivoyat qilgan hadis sharifda payg'ambar alayhissalotu vasallam marhamat qildilar. Kim ilm talabida yo'lga chiqsa, Alloh unga jannat yo'lini oson qilib qo'yadi dedilar. Imom Muslim rivoyati. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam boshqa bir hadis shariflarida marhamat qildilar. Dunyo va oxirat yaxshiligi ilm bilan, dunyo va oxirat yomonligi johillik bilandir deb payg'ambar alayhissalotu vasallam marhamat qildilar. Yana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizlarning ko'p hadislarida ilm olishga targ'ib qilganlar. Shu jumladan Abu Umoma al-Bohali radhiyallohu ta'ala anhu aytadilarki, biri obid, ikkinchisi olim bo'lgan kishini zikri to'g'risida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Olimni obidga nisbatan fazli men bilan va eng tasroqlaringizni fazli kabidir dedilar. Imom Termiziy rivoyat qildilar. Aytilinadiki, kim yoshligida ilm olmasa, katta bo'lganida yuqoriga ko'tarila olmaydi. Luqmon hakim o'g'illariga shunday nasihat qilgan ekanlar. Ulamolar bilan o'tir, ularga yaqin bo'l. Alloh yerni osmon suvi bilan tiriltirganidek, qalblarni hikmat nuri bilan tiriltiradi degan ekanlar. Alloh haq jalla va alo barchamizga ilmi laduni ato aylagan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuhu.